Assalomu alaykum, hojionalarim, dugonalarim, muxlislarim. Bilasizlar, men sizlarga doim eng yaxshi narsalarni o'zimga nimani munosib ko'rsam, sizlarga ham shuni munosib ko'raman. Mana hozir liboslar do'konidaman. Ko'rib turibsizlar, hamma liboslar bir-biridan chiroyli, bir-biridan yaxshi. Ayniqsa yozga. Biz yozda shtapel qidirib qolamiz. Badanimiz nafas olsin deymiz. Hozir aynan mana shu biz qidirayotgan liboslar, ko'ylaklar mana shu do'konda bor. Hamma razmeri bor. Xohlagan razmeringiz. Narxlari ham juda ham cho'ntak bob. 155 ming, 180 ming, eng zo'rlari 299 ming. Mana nazarimda o'g'il qizlarimiz, kelin kuyovlarimiz bizga mana shu narxdagi kiyimlarni albatta olib berishadi. Uchta, to'rttasini olib olinglar, mazza qilib kiyinglar. Yoz shu bilan o'tadi, xudo xohlasa. O'zimga mana ko'rib turibsizlar, qanday badanim nafas olyapti. Sizlarga ham shularni hammasini tavsiya qilaman. Biz doim chiroyli bo'lishimiz kerak. Badanimiz nafas olib turishi kerak. Biz 90-100larga kirishimiz kerak, xudo xohlasa. O'g'il qizlarimiz ham harakat qilinglar. Dugonalarim, hoji onalarim, mehribonlarim, marhamat, mana shu do'konga tashrif buyuringlar.